tuyun qog'ozchani o'qib haqiqatga unchalik ham to'g'ri kelmaydigan e'londan aftini burishtirdi da uni g'ijimlab yo'l chetidagi ariqchaning ichiga tashlab yubordi o'n qadamcha yurgach beixtiyor orqaga qaytib qog'ozchani yana qo'liga oldi uni avaylab tekislab shimining orqa cho'ntagiga solib qo'ydi nima bermagan olloh balki boshiga tushgan muammolarini yechish uchun xudo tomonidan yuborilgan ishoradir bu ertaga ishdan javob olib tushlikdan so'ng ko'rsatilgan manzilga boradi balki bir ma'nili ishdir shularni o'ylaganicha u qog'ozcha joyida turganligini bir necha bor paypaslab tekshirib qo'ydi suyun qishloqdan shaharga kelganiga 6 yil bo'ldi bu orada bir necha bor uy sotib olish uchun pul yig'ib endi olaman deb turganida narx navolar ko'tarilar qolgan pulni yig'ish uchun ter <laughs> to'kib ishlashga to'g'ri kelardi respublikada ko'zga ko'ringan <laughs> gazeta tahririyatida bo'lim mudiri lavozimida ishlasa ham hech kosasi oqarmas olgan maoshi arang ikki farzandi bilan ayolini boqishga yetardi kechalari yozgan <laughs> buyurtma maqolalariyu talabalarga yozib beradigan diplom ishlari esa ijara haqini to'lashga ketardi aytilgan gap <laughs> otilgan o'q ertasiga suyun bosh muharrir o'rinbosaridan qizchasining tobi qochganligini bahona qilib javob oldida qog'ozchada ko'rsatilgan manzilga yo'l oldi madaniyat saroyi zalida yuz ellikdan ortiq odam to'plangan edi hamma shivirlab nimanidir muhokama qilar sabrsizlik bilan qalin baxmal darparda bilan yopilgan sahnaga qarab qarab qo'yishardi nihoyat xuddi teatrdagidek darparda sekin ko'tarilib o'rtaga qo'yilgan mikrofon oldiga bashan kiyingan kichkina barmog'ida chiroq nuri tushganida toblanuvchi tilli uzuk taqqan bir kishi uning ketidan yoshgina ammo did bilan kiyingan bir yigit chiqdi bashan kiyingan kishi o'zini jeremi slogan deb tanishtirib buzuq talaffuzda assalomu alaykum deb qo'ydi zalda o'tirganlardan kimdir qarsak chalib yubordi unga jo'r bo'lib avval ikki uchta chapak ovozi eshitildi so'ng hamma barvarakayiga qarsak chalishdi olifta yigitcha jeremining tarjimoni bo'lib bot bot uning ingliz tilidagi uzundan uzoq gaplarini tarjima qilib turdi suyunning tushunishicha jeremi qandaydir kompaniyaning vakili bo'lib unga a'zo bo'lish uchun har bir odam ming dollardan a'zolik badalini to'lashi yoki shu mablag'ga kompaniyadan biror buyum xarid qilishi kerak ekan shundan so'ng a'zo bilan shartnoma tuzilar va u o'z orqasidan yana ikkita odamni olib kelsa ikki yuz aqsh dollarigacha mukofot puli berilar ekan xohlasangiz ikkita odamni bir kunda olib kelib pulni o'sha kuniyoq oling agar siz topib kelgan odamlar o'z orqasidan yana ikki odamni olib kelsa sizlarga qo'shimcha bonus yoziladi va olayotgan mukofot pulingizning hajmi ortadi demak siz hech qayerda ishlamasdan turiboq sizdan keyingi a'zolar topib keladigan odamlar hisobiga bemalol yashashingiz va o'rtacha har haftada ikki odam topilishi evaziga bir yilda to'qqiz ming olti yuz aqsh dollari ishlab topishingiz mumkin ammo bu hammasi emas qo'shimcha bonuslar achkolar yig'ish hisobiga ya'ni har oyda qo'shiladigan besh foiz haq evaziga qo'shimcha ravishda yana bir ming to'qqiz yuz yigirma aqsh dollari ishlab topishingiz mumkin jeremi xo'sh qalay degandek viqor bilan pastda o'tirganlarga nazar tashladi ha aytgandek yana bir narsa yodimdan ko'tarilay debdi siz ming achko yiqqaningizdan boshlab avval kompaniyamizning bronza direktori achkoyingiz besh mingga chiqqanida kumush o'n ming achko yig'sangiz oltin direktoriga aylanasiz har bir direktor qo'shimcha haq pul mukofoti bilan birgalikda muzlatgichdan avtomobilgacha sovg'a olishi mumkin undan ko'p achko yiqqanlar esa eng zamonaviy rusumdagi avtomobil bilan birgalikda dunyo bo'ylab sayohat qilish uchun yo'llanma oladi bularning barchasi harakatingiz taqdirlanishining bir ko'rinishi xolos bizning kompaniyamizda har qanday harakat taqdirlanadi buni unutmang demak siz qisqa fursatda boy bo'lib o'z villangiz mashinangiz hattoki yaxtangiz bo'lishi ham mumkin dunyo bo'ylab sayohat qilish yoki qilmasligingiz faqatgina o'zingiz va harakatingizga bog'liq bizga a'zo bo'ling va taqdiringizni o'zgartiring jeremi oxirgi so'zlarini qichqirib aytdi pashsha uchsa ham eshitiladigan zalda avvaliga xo'rsinishga o'xshagan ovoz chiqdi keyin esa sukunatni qarsaklar guldurosi buzib ketdi suyun birdaniga o'zini boy barcha kundalik muammolardan xoli sezdi bor kuchi bilan qarsak chalar ekan chehrasi yorishib yuzlab ko'zlar singari uning ham ko'zlari chaqnab ketdi sen ham yozilgin jo'rajon mana ko'rasan bir yil o'tmay shu bir xonali uyingni ikki xonaga almashtirib olasan yana ikki yildan so'ng o'zingni mashinang ham bo'ladi qiziqsan e suyun ming dollarni qayoqdan olaman o'zi xotinimni davolatishga bor yo'g'imni sarflab bo'lgan bo'lsam buning ustiga otam ham kasal ularni sanatoriyga jo'natishga pul yo'g'u sen bo'lsang allaqanday mavhum bir ishga ming dollar tikishimni aytasana xo'sh agar ikkita odam topolmasam o'sha ming dollarimni qaytarib berishadimi sen ming dollarga biror bir narsa shvetsariya soatimi odam tetik bo'lib yurishi uchun ichiladigan bioqo'shimchalar majmuasimi yoki boshqa dunyoga mashhur firmaning buyumini sotib olishing mumkin men ham ahmoq emasmanku bu buyumlarning aslligini tekshirib ko'rdim to'g'risini aytsam mendan oldin turgan a'zo shunday soatdan ikkitasini besh yuz dollardan olib yetti yuz dollardan sotib yuboribdi qarabsanki ham soatdan to'rt yuz ko'kidan foyda ko'rgan ham mukofot puli ham yoniga qolibdi men senga buning naqadar foydaliligini tushuntirib bera olmayapman birortasidan qarz ko'targin ikki oyga qolmay qarzingni uzasan buning ustiga pulli bo'lib qolasan undan ko'ra men bilan ertaga prezentatsiyaga yur bizdan ham bronza direktorlar chiqibdi o'shalarni taqdirlash bo'ladi bundan tashqari senga hammasini kompaniyamizning vakillari tushuntirib berishadi o'rtog'ining qistovi bilan kompaniya faoliyati taqdimotiga borgan turdi bronza direktorlariga mukofotni dollarda berilishini ko'rib o'zining ahvoliga achinib ketdi basavlat chiroyli kiyingan jeremining gaplarini tinglab suyunning gapida jon borga o'xshaydi deb qo'ydi turdi ichida suyun esa turdining dambadam yelkasini qoqib unga ming dollarni o'zi sovg'a qilganday iljayib qo'yardi ikkala o'rtoq kechqurun suyunlarnikiga o'tirib jerimi o'rgatganidek avval barcha qarindoshlari keyin sinfdoshlariyu kursdoshlari va tanishlarini ismini yozib chiqishdi keyin kimni topish mumkin bo'lsa o'sha odamga qo'ng'iroq qilishga tushishdi darhaqiqat ko'pchilik qarzga botib bo'lsada ming dollar topib bir birlarining ortidan kompaniyaga a'zo bo'lishdi suyunning uning orqasidan turdining ishi ancha yurishib qoldi ammo oradan bir yil o'tar o'tmas suyun olayotgan qo'shimcha haq kamayib oxiri to'xtab qoldi u nima yuz berganligini bilish uchun kompaniya ofisiga borganida u yerda o'tirgan umuman boshqa odamlarni ko'rib hayron bo'ldi o'zini ofis menejeri deb tanishtirgan yoqimtoygina qiz suyunning ahvoliga yelka qisib bir oydan buyon ularning firmasi bu yerni ijaraga olganini suyun aytgan kompaniya haqida hech ham eshitmaganligini aytdi u allaqachon qaynotasidan olgan qarzidan qutulib to'qqiz ming dollar bo'lmasa ham qo'shimcha ming dollar ishlagan edi shuning uchun ham kompaniyaning izsiz yo'qolgani uni unchalik tashvishga solmadi suyunning boshiga balolar bir necha kundan keyin yog'ildi uning eshigini orqama <laughs> ketin qarindoshlari yu tanishlari u kompaniyaga a'zo qilgan va ularning orqasidan foyda ko'rgan <laughs> odamlar <laughs> kela boshladi ularning deyarli barchasi a'zolikka tikkan pullarni qaytarib berishni talab qilar boshini chorasiz chayqagan suyunni so'kkanicha chiqib ketishardi xolasining qizi esa uning quloq chakkasiga shapaloq tushirishdan ham toymadi sinfdosh hamroqul esa suyunni qalloblikda ayblab uning ustidan ichki ishlarga ariza berdi ha do'stlar afsuski odamlar hanuz deyarli bir asrdan buyon butun dunyoda odamlarni firib qarmog'iga tushiradigan va tuzilishi jihatidan bir biriga juda ham o'xshaydigan piramidalarga ishonib yurishibdi albatta ba'zi bir holatlarda bunday xorijiy kompaniyalar va firmalar fuqarolarning ishonchini qozonish uchun haqiqatdan ham o'zlari ro'yxatdan o'tgan litsenziya qog'ozlarini taqdim etadilar ammo yuqoridagi voqeadagi kabi ko'pchiligi o'zaro shartnomani tuzish orqali fuqarolarning ishonchini qozonadilar afsuski bunday shartnomalar ko'p holatda yuridik kuchga ega bo'lmaydi dastlab piramida yoki tarmoq marketingga a'zo bo'lganlar nechadir foiz daromadga ega bo'lishi mumkin ammo to'qson besh foiz a'zolar o'zlarining pullarini qaytib ko'rmaydilar eng achinarlisi allaqachon izsiz yo'qolgan kompaniya rahbariyatini huquqiy jihatdan javobgarlikka ham torta olmaydilar shuning uchun ham oson boylik ortidan quvmaslik turli xil odamlarga ishonmaslik lozim chunki halol peshona teri bilan topilgan pul yoki buyum hech qachon issiz yo'qolmaydi va albatta uning barakasi bo'ladi